Hey, assalamu alaikum. Qulaq sang, birga baytayman. Nas ham dil barku. Men shu qilib yurgan ishlarimdan men uyalishim kerakmi? Na borot erkak kishi bo'lib turib siz uyaling. Bir qizni nikohingga olib 3 kun yashab, o'zingcha o'zingda men zo'rman deb o'ylaysanmi? Luboy putim zo'ringki. Menga aqllili qilasan-e, bes panyatka ber, menga panyatka beraman desam-a, panyatka nimaligini o'zing bilmaysan-ku. Hurmat qilsa hurmating. Men nimadan uyalishim kerak? Nima ayib ish qildim, nimadan uyalishim kerak? Sen uyal nabaratiga. Men naxoy uyalaman. Men sikib qo'yganman men. Tushundingmi? Menga zo'rman deb karillaysan. Kimsan sen-e, kimsan? Menga uyal, sen uyal, men uyalmayman, sen uyal. Tushundingmi? Ro'za Ramazon kuni birovni qizini nikohingga olib, 2 kun, 3 kun yashab, uydi, buydi. Sen uyal, men nima uchun uyalaman? Sen u topgan pulda men o'ynab kulib, chichib, sigib topaman. Tushundingmi? Menga uydi, buydi, palon edi, pakun edi, ko'cha, ko'chada birontan tagida ushlab oldingmi meni, ko'chaniki deysan? A? Quloqsa yana bir marta men haqimda gapirasan-ku. Men bilan o'ynashma. Menga poxoy o'lib ketsam ham menga qiziqi yo'q. Nasam dil, erkak kishimsan, hurmatingni bilib yur. Hurmat qilganda hurmat qilaman, quyyet qilganda sikka o'ynayman. Sen aytasan-ku, sikkaman men unda qilaman, unda qilaman. Sen nima xudomisan? Birovni qizining orqasidan gapirasan? Meni gapimda yaxshilab eshit. Men Moskvaga qo'rqish uchun kelmaganman. Andishaning atini qo'rqoq qo'yma. Bar, uylanasanmi, yashaysanmi, yashamaysanmi, menga nasam dil qiziq emas. Tushundingmi? Sendan qo'rqib yashashim kerakmi? Men sendan til qisiqli joyim bormi? A? Quloqsa chiqasan, efirga kirasan, men unday, men bunday deysan. Hurmatingni bilib yur, erkak bo'lsang. Tushundingmi? Erkakmisan? Xudoyim seni pastirloq qilib yaratganman. Uyal ozgina, bet kerak, bet kerak. Xayfe arqamdan gapiraver foydasi bo'lsa, oxiratda hisob kitobini berasan sen. Bu dunyo emas, u dunyongda o'yla. Bu dunyo o'tadi, ketadi. Unday bunday deysan. Bu dunyoda hech narsa qila olmaysan. Qalasan birovni urishing mumkin, so'kishing mumkin, baqirishing mumkin. Lekin u dunyoda pul bilan hech narsani o'lchay olmaysan. Erkak,